Cumə günü yaxşımısınız? Sog'omonmisizlar? Tanijonlaringiz yaxshimi? Obunachilar, sizlardan bir iltimosnoma Obunachilar, man больница da yotacakman. Mablag' taraflama yordam beringlar, iltimos. Dur. O'zimni karta nomerlarimni qo'yib qo'yaman. Pastida o'zim karta nomerlarimni qo'yib qo'yaman, shaxsan o'zimki. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Uzrlar, obunachilar, Xudo xohlasa, Xudo bersa, inshaalloh больница da omon chiqsam, sog'ayib chiqsam, pul dorilarimni olib chiqsam, Xudo xohlasa, o'zim bir qator qo'shiqlar yeyjakman. Yozga. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishlaringizga rivoj, omad tilayman hammangizga. Musofir yurtdagi og'alarimiz ham tani jonlari sog' bo'lsin. Xudo hammasini mani qo'llab-quvvatlab yurgan og'alarimiz ham hammasi sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Obunachilar, kattakon rahmat hammangizga.